Man gapiraman. Man qanaqa tushunaman? Xo'sh, birinchi savol. Kelin, yaxshi o'tiribsanmi desam, qanaqa tushunasan? O'zi san nimaga o'tiribsan? Nimaga bekor o'tiribsan? Turgin, ani ishlaringni qilgin. Qaranta, kirlaring uyilib yotibdi, ovqat pishirmagansan. Hozir bolang bog'chadan olib kelishing kerak, keyin bahona qilasanda ketib qolasan, hamma ish o'zimga qolib ketadi deb tushunaman, oyijon. Tavba, man qachon shunaqa deganman senga? Gapirishingiz to'nidan shunaqa deb o'ylayman deyman. Tavba, tavba, tavba. Ha, mayli, ketdik. Ikkinchi savolim. O'g'lim qachon ishdan kelarkan? Shu o'g'limni boshini aylantiribsan, erga tegib olgansanda, faqat sanga telefon qiladi. Nima bo'lsa shu xotin, boshqa bo'lsa shu xotin. Manga umuman telefon ham qilmaydi, mandan xabar ham olmaydi, onasi borligi esida ham yo'q mani o'g'limni deb tushunaman, Voy, oyijon. tavba. A, o'g'lim telefon qilgisi kelsa, o'zimga telefon qilaveradi. Sanga aytish, sandan so'rash shart emas. Endi shu manga shunaqa deb savol bersangiz, man o'ylaymanda, shunaqa deb o'ylaysizmi, shu uchun mandan so'rayapsizmi debda, oyijon. Tavba, namuncha badfe'lsan. Bunaqa kelinligingni bilsam, umuman kelin qilmasdim sani. Tavba, tavba, astag'firulloh. Odam ham shunaqa bo'ladimi? Kechiring. Nevaram nimaga yig'layapti? Judayam yomon ko'radigan savolim, oyijon. Bola qarashni bilmaysan san. Agar shu bitta bolangni o'zim boqib katta qilib bermaganimda, ikkinchisini вообще eplolmagan bo'larding. Botib qotib, o'sha siygan siydigi bilan pampersida qolib ketgan bo'lardi deb tushunaman, oyijon. A, o'zi bolangni boqib, ko'tarib yurgan man-ku. Lekin biror marta yuzingga solganim yo'q-ku. Tavba. Shunaqa deb o'ylaymanda, endi yig'layapti desangiz, man bola ichiga kirib chiqmayman-ku, oyijon. Qarash kerakda bolani. U yoq bu yoq og'rigan bo'lishi mumkin. Och qolgan bo'lishi mumkin. Suv ichgisi keladi bola ham. Aytsin-da shuni. Tavba, bola qanaqa aytadi uni? Tili bormi aytadigan? San onasan, ona sezishi kerak. Hamma narsaga e'tiborli bo'lishi kerak. Ha, kelin, ovqating yaxshi chiqibdi bugun. Voy, shu paytgacha san qilgan ovqatni it ichmasdi. Bugun sal yaxshiroq qilibsan. Yaxshiyam bir o'rgatdim a senga. Hech bo'lmasa shu guruchlarini bir ozgina tirik qilishni o'rganding a san. Hech qachon mandagi qila olmaysan baribir deb tushunaman, oyijon. Sanga biror marta yuzingga solmaganman ovqat qilishni bilmaysan deb. Lekin kelganingda umuman ovqat qilishni bilmas eding. Ovqat qilishni haqiqatdan ham man o'rgatganman. Kapkirni ham ushlashni bilmasding. Osh qilish u yoqda tursin. Xudoga shukur shunaqa qaynanaga tushganingga. Kelinlar qaynonani shunaqa tushunadi deb o'ylayotgan bo'lsanglar, adashmadinglar. Shunaqa hozir gapni tagidan gap qidiradigan kelinlar juda ham ko'payib ketgan.